O'zbekiston rastamoshga bo'lgani uchun kechani aytaman da, ikkita labodan yaxshimi? Nimadan boshlaymiz? 8,500 dollar, 14,000 dollar общий narxi bo'ladi. Значит, 1 tonna oladi, ikkita labi 1 tonna. Bu 1 tonna 200 to'g'rimi kitobi? Ey, Jonibek aka, bu shot spravkami? Faqat narx. O'rtoqlar, hammaga assalomu alaykum. Bugungi bizni obzorimizda TM01 avtomobili, bu mashina labolar tipiga kiradi, ya'ni ixchamgina yuk avtomobili. Lekin menimcha, bu mashina ikkita labonu o'rnini ham bemalol bosa oladi, chunki bitta labo kitobida 500 kilo yuk ko'tara oladigan bo'lsa, bu mashina kitobida 1 tonna 200 kilogacha yuk ko'tara oladi. Kelinglar, mana shu avtomobil haqida sizga qisqacha ma'lumotlarni sekin-sekin berishni boshlayman. Necha otkichi? 80. Labodan yaxshimi? Labodan qancha? Ko'rda berilgan. Bu mashina Xitoyda ishlab chiqarilgan Kama zavodida ishlab chiqarilgan avtomobil bo'lib, bu mashinani qisqacha texnik xarakteristikalar bilan sizni tanishtirib o'taman. Xo'p, bu mashinada Euro 5 standartlariga javob bera oladigan 1.3 litrlik atmosferik motor joylashtirilgan. Bu degani, mashinada 83 ot kuchi mavjud. Xo'p, bu mashinani ko'rinishini ko'rsangiz bo'ladi. Anchagina chiroyli. Labo 29-30 ot kuchi. Bu 83 ot kuchi. Endi labodan farqli o'laroq, bunda albatta ot kuchi ham ko'proq, yuk ko'tarishi ham ko'proq, albatta mana bu ko'rinishi ham ancha chiroyli hamda ancha baquvvatroq ishlangan hamda bu mashinani qisqacha ko'rinish haqida menimcha aytib o'tirsam kerak emas. Anchagina chiroyli labodan, anchagina zborkalari yaxshi. Xo'p, bu mashina TM brendi asosida chiqqan bo'lsa ham, boya aytganimdek, Kama zavodida teriladi bu mashina hamda bu mashinada 14 radiusli g'ildiraklar bo'ladi. Mashina albatta orqasi tortadi. Bu mashinalarda oldi tortmaydi, chunki asosan yuk ortirilgandan keyin mashinaga orqasiga asosan nagruzka bo'ladi. Shuning uchun mashinalarni, yuk mashinalarni orqasi tortadi. Bu mashinani 3 xil varianti mavjud, ya'ni buni 4 kishilik, ya'ni double kabinaligi mavjud hamda xuddi shu modelni qo'sh balonligi bo'ladi. Masalan, bunda bitta balon bo'lsa, unisida qo'sh balonli bo'ladi. Xo'p, bu avtomobilni boya aytganimdek, 1 tonna 200 kilogram yukni kitobiy ko'tara oladi. Bu nima degani? Bizni o'zbek xalqi hamma bilsa kerak, 500 kilo yozilgan laboga 1 tonna, 1,5 tonnagacha yuk yuklashadi. Bu mashinaga esa 1 tonna 200 kilo yuklasangiz sizga zo'r chidab beradi. Lekin bunga bemalol 2 tonna yuklasangiz ham mashina ko'tara oladi. Lekin o'sha aytilgan vaznidan ko'proq yuklasangiz baribir mashinaga nagruzka tushib qolishi mumkin. Xo'p, masalan, bu yerda hammasini chetlarini bemalol ochib ko'rsangiz bo'ladi. Oyoq qo'yib chiqishga ham udobstvo qilingan. Chetlarini ochib qo'yib, bu yerda sal kattaroq bo'lgan yuklarni ham bemalol yuklab yuborsangiz bo'ladi. Balandligi ham javonchalik yerdan baland emas, bemalol chiqib tushishga ham udobni bu. Hamda ustini ham ko'rsangiz bo'ladi. Anchagina gabaritlari ham keng qilib ishlangan. Hamda qo'shimchasiga bu mashinada mana shunaqangi o'zini stoykalari bor, ya'ni bunga bemalol siz keyinchalik xohlasangiz agar bemalol tent torttirsangiz bo'ladi. Ya'ni yopiq holatda maxsus yuklarni tashisangiz ham bo'ladi. Biladigan, tushunadigan odamga kerakda bu mashina. TM01 da o'zini albatta zapaska baloni bilan jihozlangan bo'ladi. Hamda
Menimcha bu mashina haqida uncha ko'p gapirib o'tirsam shart emas. Buni maksimal qulayliklarga ega avtomobil deb aytsam bo'ladi. Shunaqangi tipdagi avtomobillar uchun nega siz bu mashinani ichki qismida, ya'ni haydovchi uchun yaxshigina qulayliklar yaratib berilgan. Hozir esa shu avtomobilni ichki qismidagi qulayliklarni siz bilan ko'rib chiqamiz. CM01 avtomobilni ichki qismiga o'tirganimizdan keyin shuni ko'ramizki, bu mashinada juda ham o'zini tipi uchun boya aytganimdek qulayliklar juda ham ko'p. Masalan, bu yerda masalan, zavodskoy o'zini radiosi qo'yilgan. Bu yerda ko'rsangiz bo'ladi, eng zo'r narsa bu mashinada konditsioner mavjud. Hamda 5 ta pog'onalik mexanika bilan jihozlangan mashina. Xo'p, mashinani bitta zavod qilib ko'rsataman. Bu baribir Labo'larga nisbatan, Damas'larga nisbatan anchagina yurish tezroq bo'ladi, chunki 1.3 litrli atmosferik motor anchagina kuchli. Xo'p, mashinada o'zi asosiy tablo oddiy ko'rinishda bo'ladi, lekin o'rtasida tsifrovoy tablosi ham mavjud. Hamda e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu o'rta panelda mashinada bitta narsa yetishmayapti. Nimaligini agar hozir topgan bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldiring. O'sha narsani aytaman, masalan, Mamutga qo'ysa bo'ladigan narsa, ya'ni avariyka yetishmayapti. Nimaga desangiz, bu mashinada avariyka xuddi bir Damas, Labo'da qanaqa bo'lsa, shu rulni mana bu tepa qismiga joylashtirilgan. Mana knopkasi bor. Endi Damaslarda tortiladi, bunda esa knopka qo'yilgan. Endi bilmadim, nima uchun bunaqa mashinalarga deyarli bir xil qilib ishlangan, balkim qanaqadir o'ziga yarasha qulayligi bordir. Men undan xabarim yo'q. Dvorniklarini ko'rsangiz bo'ladi, yaxshi ishlaydi. Hamda 5 pog'onalik mexanika. I mashinani dvigateli albatta xuddi Damasda qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa mana shu sideniyaning tagida joylashtirilgan bo'ladi. I bitta qo'shimcha narsa, bunda oynalari elektronli. Hattoki tushishlari avtomatikki elektronli. Hozir bu yoqdan blok qilib qo'yganimiz uchun hozir bizni O'zbekistonda chiqayotgan GM mashinalarida, hattoki o'sha Cobalt'larda ham, hattoki ochishda ham, yopishda ham birontasi avtomatikki bo'lmaydi. Bu mashinada endi qarang, avtomatikki tushish funksiyasi ham bor. Endi ko'tarilish baribir avtomatikki bo'lmaydi. Xo'p, bu mashinani materiallarini ko'rsangiz bo'ladi. Endi bu yoq polnosiy plastikdan qilingan, hamda mana pastki qismiga e'tibor berasiz. Ko'rib turgan bo'lsangiz, mana bu pol qismlariga ham yumshoqqina qilib, zavodskoy o'sha mashinalarga xos jihatda linoleum to'shalgan. Kabinasini ham e'tibor bersangiz bo'ladi, anchagina keng qilib ishlangan, hamda unaqangi tor emas. Yana bu mashinada o'zini komplektatsiyasida chiqargan narsalardan biri bu damkrat ham mavjud, o'zini zavodskoy damkrati bor. Triugolnik anusi ham bor. Triugolnik znak ham o'zida keladi mashinaning o'zida. CM01 ni menimcha hamma joylarini deyarli ko'rib chiqdik degan umiddaman. Bu mashinani ko'pchilik eng asosiy narsa, ya'ni eng ko'p so'raydigan narsasi mashinaning narxi deb o'ylayman. Bu mashinaning narxi Sib Toshkent, ya'ni Toshkentgacha yetkazib berish uchun 8,500 dollar. Ya'ni bu mashinani siz 8,500 dollarga Sib Toshkent holatda olishingiz mumkin. Bu mashinaning rastamoshkasiga ketadigan pul esa 5500 dollarni tashkil etadi. Shuningdek, obshi narxi 14000 dollar tashkil etadi. To'g'ri, bu narxga 2 ta labo olishingiz mumkin, lekin siz 2 ta laboni hech qachon bu mashinaga o'xshab yukla olmaysiz. Deyarli o'sha kitobiy sanasak, laboda 500-500 1 tonna bo'ladi 2 ta laboga. Buni bitta o'ziga 1 tonna 200 kilogacha bemalol yuk yuklasangiz bo'ladi. Agarda shu avtomobildan sizga batafsilroq ma'lumotlar kerak bo'lsa, bizning raqamlarga murojaat qiling, Nalichida tayyorlari mavjud. China Motors'ta qoling, China Motors xalq tanlovi.